Etdan tarqagan haromi, chort namanganlik musorlar bile. Shu odamlarga hayron qolaman-da. Butun xalqqa ajrashyapsanmi, ajrashmayapsanmi, birinchi o'rinda nima farqi bor? Xalq bilish shartmi seni oilangda nima bo'layotganini? Bu bir. Ikkinchidan nima deganing u? Butun boshli artist O'zbekiston taniydigan chiqib olib namanganlik musorlarmiz. Namanganliklar musor bo'ladimi? Mahalliychilik qilib, mana bunaqa bir irqchilik qilib yurmalaring-ne. Sendeklar ham ko'payib ketdi-da, bor normalniy bo'llaring. Ichki ishlardan so'rab qolardik, bor tegishli tartibda bir javobgarlikka tortish kerak bunaqalarni, mahalliychilik qilayotgan, irqchilik qilayotganlarni. Kim qaysi viloyatdan nima farqi bor? Viloyat ajratma kim bo'lsang ham, tushundingmi? Oilangdagi ishni oilangda qoldirgan. Odamlar, seni oilang bilan nima ishi bor? Короче, men ajrashmoqchiman. Bu harom oila bilan bekor uylanganimni afsusdaman. Xullas o'shani mana bugun xalqqa ham aytmoqchiman xullas. Ya onang etdan tarqagan haromi, chort namanganlik musorlar bile. Jasur Umirov qarangda, seni oilang bizga vobshe qiziqmasdi. Sen iminni uzun so'kish o'rniga namanganlik musorlar deb gapiribsan. Netay bu Namanganga adeshban kelib qolma. No Namanganni ko'rinib bo'lsan bo'l, Namanganni mushi bolalarni ko'rasan, keyin his qilasan. Sen bizni kuchimizni sen his qilmagansan shekilli. Sen namanganlik deb gapirganing uchun Namangan nomidan uzr so'rab chiqasan. Butun xalqdan men ko'rib bo'yini men ajrashmoqchiman. Bizga nima qizig'i bor? Sen ajrashasanmi, qamalib ketasanmi, nima bo'lsang ham bizga bir tiyinlik qizig'i yo'qdi. Sen namanganlik musorlar deganingga hali javob berasan. Butun namanganlik kommentariyadagilar uchun Jasur Umirov hammani atmetga qilib ketinglar. Sog' bo'lasizlar. Hozir Instagramda bir tanasi ko'zim tushib qoldi. Namanganliklar xarib, namanganliklar chimo, namanganliklar oningni balon qiladigan gaplar ko'zimga tushdi. Bu gaplarni avtori muallifi Jasur Umir promo efirda o'zini xonadonida xotini bilan janjallashib qolib, xotiniga qarab shunaqa gaplarni gapirdi. Bu yerda biroda oilasiga aralashish niyatimiz yo'q. Namanganliklar haqida gap ketyapti. Har holda hammamiz O'zbekistonlikmiz. Nima deb o'ylaysizlar? Jasur Umirov shu qilgan qilig'i to'g'rimi? Agar mana shu videoga 10 ming like urib bersanglar, men davomini o'qib beraman sizlarga. Ya onang etdan tarqagan haromi, chort namanganlik musorlar bile. Namanganlik, chortlar. Короче, men ajrashmoqchiman. Bu harom oila bilan bekor uylanganimni afsusdaman. Xullas o'shani mana bugun xalqqa ham aytmoqchiman xullas. Ya onang etdan tarqagan haromi, chort namanganlik musorlar bile. Xotinni shunaqa urgan endi, mana shunaqa yerini ko'kartirib borganda, urganda ham buzib olishga sopgan. Nasibini qaranglar. Amirxon shouga olib chiqib xotinim bilan birga anaqa seni polni doston qilib beradi hamma narsalaring. Nima deyapti buni? O'rnida bir boshqa bir menga o'xshagan bola bo'lsa, bilmayman, mana shu qoziqqa o'tkazib kelardim, to'g'risini aytganda. Naqimga o'tkazib yuborardim. Ustidan siyvaraman men mana qilib. Namanganliklar, chortlar deb gapiryapti, biladi. Nixuya biladi, nima seni biladi. Kimsan sen? Bilan nari borsa bilan ashulachisan, to'yga borasan bilan monoq qo'shig'ida ayt, mana qiladigan bo'lsan, majburiy ixtiyoriy biladi. Qo'shiq aytasan sendan. Chort biladi. Chort sensan, xotinni uydagi narsani ko'chaga olib chiqib doston qilayotgan chort sensan. Namanganliklar botanib gapi.